Qo'ygar emas. Chin xonim unga qancha g'amxo'rlik qilsa ham, u baribir bu yerdan qochib ketdi. Tuzini yeb tupuradiganlardan ekan. Ketgani yaxshi bo'ldi. Bizni Chinxo klubimizga bunaqa qo'rqoqlar kerak emas. Yetar. Achov hali yosh bola. U jang qilishni ham bilmaydi. Chinxoda qolishidan baribir foyda yo'q. Ketgani ma'qul. Bu nonkorni ko'ringlar. O'shanda uni ochlikda o'lishiga qo'yib berish kerak edi. Ha, to'g'ri. Dada. Oyi, ustoz. Achov sizlarni juda sog'indi. Men ham oddiy odamlar kabi voyaga yetishni istardim. Qaniydi menda bu g'ayritabiiy kuch bo'lmaganida edi. Seni uying yo'qmi? Yo'q. Qiyinchilikka chidaysanmi? Ha, hammasiga chidayman. Senga og'ir ish qildirmayman. Faqat sabr qilsang bo'lgani. Och qolmasligingga va'da beraman. Xo'p. Chinxonim. Ketmadingmi? Chinxonim, axir sizda ajdodlardan qolgan lisi qo'lqoplari bor-ku. Agar Use va Ufan bularni kiyishsa, dushmanni albatta mag'lub etishadi. Chinxonim, nega eshiklar yopiq? Meni kutib olishni istamadingizmi? Gangnam Box Arena egasi.